Az mehmanlar hazır. Vilayatımızda, nafaqat vilayatımızda, respublikamızda chang sozi bo'yicha yetuk mutaxassis o'ziga haykal qo'ya olgan yana bir Ismoil Aliyevichning shogirdlari, do'stlari Hasan Yusupovich majdorimizga tashrif buyurganlar. Hurmat va ehtirom bilan so'z navbatini Hasan Yusupovichga beramiz. Assalomu alaykum, aziz hurmatli mehmonlar, mezbonlar. Bitta niyatim bor, mana shu ustozim Ismoil Aliyevich menga ko'p usolik qilgan, ko'p menga yaxshilik qilgan kishi insonga man ta'zim qilaman. Eng birinchilardanki chang sohasida men ham changchi o'zim, lekin bu inson mendan 6 changchi. Demoqchimanki, mana shu avlod bor, oila borki, mana shu o'tiribdilar. Aka bularni 70 yilligi bu kam emas, lekin zo'r narsa. Bitta narsa demoqchiman azizlar, bu kishi men uchun ko'p narsalar qilgan. Bitta she'r aytaman sizlarga, bu hammaga bog'liq. Keksayu yosh bu hayotda ketar, hammasi izma-iz birma-bir o'tar. Bu dunyoga hech kim qolmas abadiy, ketamiz, kelishar, ketar, ketamiz. Demoqchimanki, hayotda bitta narsa bor, yaxshilik. Yaxshilik faqat mana shu ustozimga ming rahmat. Ismoilovichdan man ko'p changchi narsalarni o'rgandim. Mana shu yerda xirojigan bor aka bulon. Shu inson mana avlodim. Hammanaizga rahmat, sog'salomlar. Salomat bo'ling. Oxirin ustoz, salomat bo'ling. Azizlar, bugun respublikamizning turli viloyatlaridan ulug'-ulug' san'atkorlar tashrif buyurishgan. Ustozimizning mana shunday tabarruk yetmish yoshlarini xursandchiligini bohab ko'ray deb qalb so'zlarimni aytay deb musiqiy tabriklar qilay deb. Shular qatorida ulug' ustozimiz Matnazar aka Xudoynazarov tashrif buyurganlar. Toshkent davlat konservatoriyasi professori, hozir hurmat va ehtirom bilan so'z navbatini ustoz Matnazar akaga beramiz. Marhamat ustoz. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, Ismoil jonning qarindoshlari, o'rtoqlari ishtirokida. Mana hozir men Toshkent O'zbekiston davlat konservatoriyasidan salomat keldim. O'qituvchilarning hammasidan Ismoil jonni tabrik, 70 yoshga kirgan tabriklar hammasi salom yo'lladi. Mana ham shu Ismoil jonga yaxshi-yaxshi qaytaraqlar. Endi Xudodan bergan yoshini 100 yilga beradimman, 150 yil beradimman, ko'p yoshlarga kirib yursin. Endi Ismoiljon bilan bizlar yoshlikdan birga o'sganmiz. 60-yil endi. 60-yil bo'lsa, endi hozir 60 bo'lsa, 40 yildan 50 yildan ko'p bo'lgan. Bola chaqasi bilan, kelinlari bilan, o'zini qatiq bola chaqasi bilan qo'sha qarisi, salomat bo'lsin. Sog'lik salomatlik kasal bo'lmasin, ammo omon esan yursin. Rahmat. Ahmi